Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz Total Commander orqali ma'lumotlarni arxivlash, fayllarni ko'chirish va nusxalash haqida gaplashamiz. Buning uchun biz mobil telefon orqali Play Market orqali Total Commander ilovasini yuklab olishimiz kerak. Mana Total Commander ilovasi biz yüklaganimiz oldin shuning uchun ochish tugmasini bosamiz. Mana Total Commander ilovasiga kirdik. Bizda kompyuterda ko'rganimizda ikkita oyna ochiladi birdaniga. Telefonimizda esa mana bu strelkalar orqali biz keyingi oynaya uçuşumuz mümkün. Biz yine King'e oynaya uçuşumuz mümkün. King'e oynadı ham. Bu da bana şimdi açıladı. İkkala oyna ham bir xil. Telefonimizdagi ichki xotirasi va asosiy xotiradagi hamma ma'lumotlarimiz ko'rinadi. Biz yana bitta yo'lini qilishimiz mumkin. Telefonimizda avtomatik aylantirish ekranini avtomatik aylantirish orqali mana ikkita oynani ham bir xil ko'rishimiz mumkin. İkkita oynani bir xil ko'rishimiz mumkin. Biz o'zimizga qulay usulda ishlayveramiz. Biz ichki telefonimiz ichki xotirasiga kiramiz. Total Commander orqali. Masalan, xohlagan faylingizni, hujjatingizni boshqa bu oynadan chap oynasiga o'tib, o'ng oynaga o'tib, papka ochib qo'yamiz. Mana masalan, muzik papkani ochib qo'yamiz. Hamda bu papka oyna orqali yurib mana bu The Sim dan qayr kodni nusxalashimiz mumkin. Nusxalashimizga ko'chirishimiz mumkin. Mana biz mana chiqdi. Mana bu faylning nomi mana bu orqali mana bu orqali nusxalashimiz Move tugmasi orqali esa ko'chirishimiz mumkin. Bu esa yo'l o'tish yo'li X musicga nusxalashimiz ko'rsatilgan. Mana copy tugmasi orqali biz mana bu oynada nusxalandi. Faylimiz nusxalandi. Mana shu xuddi shu shunda qilib, masalan, men bu chap oynadan screenshot yana bir papkani ochib mana nol papkani ochib, men bu faylimizning o'zini ko'chirishimiz mumkin. Move tugmasi orqali mana bu yerda turgan ko'rinib turgan ma'lumotimiz ekranimizning chap oynasida paydo bo'ldi. Xuddi mana shunday ma'lumotlarni arxivlashimiz mumkin. Biz bunun uchun Total Commander orqali chap oynaga yangi papka ocha olamiz. Mana masalan ma'lumotlar papka ochildi. Mana bizga bu papka mana ko'rindi. Bu papka ko'rindi. Ana endi bu
o'ng tomonimizga o'tib mana o'sha papkalarni ma'lumotlarni masalan mana Telegram papkaga kirib mustaqil ta'lim mana shuni biz ko'chirishimiz mumkin, arxivlab ko'chirishimiz mumkin. Biz bu ma'lumotlar papkasiga kirib olamiz, ochib qo'yamiz va mana mustaqil ta'lim mana buni ko'chirishimiz mumkin. Bizga bu nomi ma'lumoti hammasi chiqdi. Back tugmasi orqali ko'chiramiz, nusxalaymiz mana. Bu tomonda hamma chiqdi. E'tiboringiz uchun rahmat.